Mana shunaqa sho'xlardan topamiz sizlarga. Do'stlar, bugun sizlarga jaydarini ovoz topib qo'ydik. 130 mingdan bugungi kunda so'yiladi hozir, kelaverasa xarid qilgan. Zo'r, semiz tasma chempion novvosimiz. Otibali qassob sizlarga sifatli tasma jaydari novvoslar topadi mana shunaqasidan. Ay jonivor. Ay jonivor. Mana shunaqa sho'xlardan topamiz sizlarga. Hayda jiyan. Janavor. Semiz, tasma, chempion novoz, go'sht qanaqa bo'ladi deydiganlarga. Yo'qsiz, qora ketsa, kachsasi bomba bo'ladi. Ha, yana bir gap. Ba'zi bir qassob akalarimiz bor ekan, sigir go'sht bo'lgandan keyin 130 sotadi, arzon sotadi deydiganlarga jag'ingiz yopish maqsadida mana shunaqa go'shtlarimizni sizlarga so'yib chiqardik. Ko'rib o'zingiz baho berasiz. Ichingizdagi chiroyli g'uborlaringiz tozalanib oladi. Shuni biling, ulug'larimizni gapi bor, agar bilsangiz, kam foydaga shukur qilishlik ko'p foydani isrof qilishdan afzalroq deydi. Bizga kam foyda yetadi, chunki tarbiyamiz shuni xohlaydi. Ertangi kunda seshanba kun mana shu go'shtlarimiz sizlarga suva 200 grammdan 800 gramm laqim 130 mingdan, jigari 100 mingdan, yog'lari 10 mingdan, biqinlari, barcha biqinlari 125 mingdan sizlarga taqdim etamiz. Hammalaringizni Otbola qassobda kutib.